Assalomu alaykum va rahmatulloh. Azizlar, sog'misizlar, omonmisizlar? Men sizlarga mana obyektni ko'rsatmoqchiman. Xudo xolasa. Bugun bayram, bekor ekan. Borib ko'rish dedi. Ko'rib, eshiklari bekor ekan. Ertaga Xudo xolasa ishga kelishsa, bir gaplashib, dogovorlarimiz bitib qolsa, inshaalloh polni sizlarga ichkarilarini ham ko'rsatamiz keyin ichkariga kirib. Xullas kalom, mana shu yerga g'ish, pish, shkaturka hamma ishi bor. Mana shu domni polni olmoqchimiz inshaalloh. Qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, like tugmachasini поделиться qilib, bizni qo'llab-quvvatlab, поддержка qilib turinglar, iltimos akalar. Sizlarning yordaminglar bilan mana alhamdulillah shunchalik bo'lib qoldik. Kanalimiz rivoji ancha yaxshi. Yana qo'llab-quvvatlab, поддержка qilib tursanglar, inshaalloh biz bundan ham yaxshi videolar, yaxshi-yaxshi narsalar chiqarishda davom etamiz. Qo'llab-quvvatlab, mana shu qo'yayotgan har bir qo'yayotgan videolarimizni поделиться qilib, kanalga obuna bo'lib, o'z fikringlarni izohlarda qoldirib, Xudo xolasa biz sizlarga yaxshi-yaxshi narsalarni qo'yishda biz ham davom etaveramiz Xudo xolasa. Hamisha Alloh taolo yuzinglarni yorug' qilsin, baraka bersin xonadoninglarga. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.